Счёт ingiz 45 000 so'm bo'libdi. Mani ko'nglim tushsa, счёт ingizni to'lab beraman. Bir sini tanlang. Nerdan keldingiz? Urganch. Urganchdan keldingizmi? Nima ishlatasiz siz? Qaysini tanladingiz? Ishlatmayman. Ishlatmaysizmi? Bekorchilikmi? Turmushga chiqqanmisiz? Ava. Qizlarni qaysi gapga yolg'on? Chiqanim bilan bir yerga botirman degan gap yolg'on. Lekin katasi bilan ketib qolgan bo'ladi. Nima unday bo'ldi dedilar? Ne bileyim, o'zim chiqqanlarimdan bilaman da. Yo'q. A. Yaxshi. Birga o'g'il bola bo'lib kelsangiz, ishlatgan bo'lar edingiz. Ko'p ishlatar edi. Bolalarga qaysi xarakter yoqmaydi? Aytadilar-ku, ya man bir yerga botirman deb turadilardan keyin telefon mamin qiladilar-ku, shu xarakter yoqmaydi. Qaysi xarakter yoqadi? Yoqadigan xarakteri rashkatishi. Ha, rashkatsa yoqadi sizga. Ha. Ne desang deb telefon urib постоянно. Yo'q, dimam Ma uning video emas. Vizit tashladi. Yo'q, dimam uning emas. Asana, nechik? Просто rashkatsa bo'ldi. Yaxshi, nechik mashinada yurgan bola yoqadi? Nechik mashinada yurgan bola yoqadi. Nima desam aka olmayman. Ata, Yo'q, Gentra ketmaydi hozir. Chek ko'ring. BYDda yurgan bola yoqadi. Nechun aynan BYD? Shu mashinani yaxshi ko'raman, shuning uchun. BYD hamma ya BYD любой turimi? Ish qilib, любой turi. Hisob, necha chiqdi sizda? 13. Menda 00 utdingiz, endi счёт ingizni o'zimiz to'lab beramiz. Rahmat. Yoqimli ishtaha, kolam siz ham mut bo'ldi, yana kelib turing.